Ko'zingizga qaramaysizmi, aka? Yo'limni to'sdingmi? Assalomu alaykum, aka. So'rishma man bilan. Yo'lim to'sadigan bo'ldingmi? To'smadim-ku. Qanaqa mashina? Nexia 3. Rangi qanaqa? Oq. Uzr, qani unda? Sizda-yu, menda emas ayb. Tushing pastga, siz bilan gaplashadigan gap bor. Tushingda tez-tez. Bu yo'lda man tug'ilganimda mashina haydaydi, man sharafimga qurilgan. Tushundingmi? Ya uryapsiz meni? Meni uryapsizmi? Ya, yana uryapsizmi? 6 sekundda hal qilaman. Allo, брат. Problema, qayerdasan? A, tushing, mana oldingizda turibman-ku. O, qani, kim, nima problema? Mana bu, mana shu. O, nima problema? Mana mashinani ko'ryapsanmi? Uryaptimi? Uryapti, uring aka, uring. Tushunmadim. Uryaptimi? Uryapti aka. Malibu bardan Texnomaka avtotuningni olganingni aytdingmi? Aytdim, ko'nmadi. Mana mashinani ko'ryapsanmi? Uryaptimi? Uryapti aka, uring nima deyapti? Baqirma, gapir menga. Baqirayotgan yo'q aka. Tushunmadim, nima deyapsan? A, yuring, borib gaplashamiz. Yur, o'zidan borib so'ra. Nimangizga katta gapiryapsiz? Nimangizga ishonyapsiz o'zi? Skuter ham подарка emas. Hozirgina Texnomoka avtotuningdan oyiga 720 ming so'm to'lab, muddatli to'lovga olib chiqdim.